Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'yish ishqibozlari. Mana bugun haftaning juma kuni, akalar, bugun 12 iyul 2024 yil. Biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devotexli yonidamiz, ya'ni Sobirjon ukamizni xonadonlariga yamiz. Bugungi videomizda ukamizda sovuqlar, qo'chqorlar, yana qo'ylardan bor. Akalar, o'xshi soni g'idita bir 30-40 ta qo'y bor. Bishkekdan keltirilgan arashan zotli naslga qo'ylar kelgan. Mana shular chiroyli syomka qilib bergan qo'ylarni qarang akalar. O'ta kattalardan keyin like bosib yaqinlarga jo'natib qo'yasizlar, xudo xolasa chiroyli qilib syomka qilib beraman qarang. Qo'chqorga o'xshaydi jonlar. Ashshiveliganidan. Xudo xolasa qo'ylari zo'ridan kelgan. Qo'chqorlar ham bor urug'likka so'raganlarga, xudo xolasa videoni oxirigacha ko'rib, bir-birlaringizga podlisa qilib o'z fikrlaringizni albatta kommentariyalarda yozasizlar. Ichida bir dona qo'chqor ham bor akalar, bitta katta. Belikanidan. İkita yine bolası var mı? Ha, ikita yine bolası. İkita yine bolası. Bitti koçkar koyanı. Yine boladan acıragenler mi? Ha, böyle hala sağız koçkarga tayyor. Koçkarga tayyor. Birincisi yan var şekilde, bunun için de koçadı gelir ha? Tuğma yanı yan var içinde. İçinde tuğma yanıları yan var. Son ne işte bitti? Soğuluktu? 25'te soğuluk. Okay, 25'te soğuluk. Bitti koçkar. Bitta qo'chqor 25 tanchilik ikkitasi yana bola. Ikkitasi yana bola. Ikkitasi yana bola. Oldi nechinchisi ya tug'adi, xudo xolasa. Aka 3-uchinchisi yo'ldi tug'adi. Qochib tursa. Bari ekan sog'loqlar. Bolalar, ha, katta sog'loqlar, ha. 3-uchinchisi yo'ldi mana, tug'magan mana shu. Ha, bu yoshiga bilintiribdi o'zi. Birinchisiga. Tanasidan aytiribdi o'zi, tanasidan birinchisiga. Buni yana bola shekilli ham, ha? Buni katta 92 bo'y, aka yenasi. Buni ham o'zi bilintirib ashish katta ekan. Bolasi qo'chqor ekan. Bola ham udor ekan. Akalar qo'ylardan va zo'rlardan keldi. Tavsiya qilaman, zot qilib olaman deganlarga Adduş tavsiye kıldan kutak olasa kilo orasılar. Yebi çişleri hem yok joy degen kilo kutak olasa koçkarı zor bu sağlık koçlar. Aha. Hani rasa yani konu çıkıp kutuyu vargen yok canı var. Koyla akın ya. Şi stoykiler hem dakşat egen kilo var. Koyla sıfatı hem dakşat. Bula egeler. Mesela işlet edin koyla. Mesela bolası. Kanca bular yendi. Narkı kanca dengi biraz bular. Narkı hem zor. Narkı hem orzan. Bilgenci orzan. Bilmiyorum. Daim edip kımda. Bana koyla akın ya. Uncha uncha qo'chqordan katta akalar. Bu kilosi ham akalar 85 bilan 90 o'rtasidagi qo'ylar. Katta qo'chqorlar. 10 kilo akabetdi. Oldi ya. Xudo xolasa. Ana savolda zo'r akalar. Narxini nima deysiz? Aytingchi, Sobirjon. Aka 25 tani bir joyga 5 milliondan deyapti, aka. 25 tani. Ha, 25 tani. 5 million so'mdan akalar qo'ylarmi? Bash katta akalar. Ana savolda akalar, mashalloh. Bitta like bosib qo'yinglar. Qanaqa qilib ko'rsatish iloji yo'q, qochib ketadi, bilasiz. Lekin aka qo'ylar sifati 5 milliondan kam bormi? Yo, qo'ylar gap bo'lishi mumkin. Olis ayting aka. Qo'chqor ichidan qarang, qo'chqor qancha katta. Dumbalari ham, o'ta sifati ham, qulolari ham qo'ydi aka. Gap yo'q, mashallah. Mana qo'chqor ichidan qarang, aka qo'chqor so'g'ullar bir xil bo'yuritdi, kattaligi. Buni haqiqatda juda katta 5 milliondan bir joyga o'tib berasizmi? Gapi o'tib beraman aka. Kami bora bir joyga. Tanlab olishga kelishasizlar akalar. Akalar yil 12 oy 24 soat qo'y bo'ladi. Bemalol uzoqdan keladiganlar ham kelaverasizlar. Sog'liqlari zo'rlari mana Sobirjonda bo'ladi. 50 dollar. Mana. Mana sog'liq akalar. Yilgiga chiqib ketadi deganlarni ko'tarsan. Mashalloh, nasibsin. Ishlarni ham aka ko'rsatib beray. Gap yo'q. Bular hali qochgan yo'q hali, ha? Yo'q, endi uni bilmayman. Lekin ichida qo'chqor yuribdi. Endi qo'chqor qo'shadigan mahal endi kelinadi, ha, endi. Qo'chqor endi mana qo'chqor yuribdi aka, endi xudo xolasa olib qo'chqor qo'shib qo'yasiz akalar. Shunaqa qo'chqorni zo'ri bo'lsa aka, o'zining zotidan bo'lsa. Qo'chqorni qanchaga berasiz? Qo'chqorni hozirga 600 dollarga beraman. Necha shar u? 2 tishdan tish bizib choriga o'tdi. 2 tishdan 4 tishga o'tyapti. Ha. Bo'yi 1 metrga yaqin edi. Qo'chqorni ashtamoya bilyapti. Olda ketdi, oldi. Yana bolalar qancha beradi yana bolalarda? Kattalar, bosh kattadagi yana bolalar o'zi. Mana shu qo'chqor bolasi bilan. Aka, buni kelishamiz. Bu kichcha farq qilib qoladi puliga. Qanchaga beradi mana shu katta sog'lig'ingiz endi bolasi bilan? Xo'p, aka, bitta aytaymi? 5,5 millionga beraman. 5,5 million. Bolasi qo'chqor, yenasi 92 bo'yi. Yenasi 92. 5,5 million so'mga kira berdilar ekan mana. Mana sog'liqlar, udorlar akalar. Telefon qilib kelaverasizlar, shoshilinglar. Zo'rlar akalar, haqiqatdan tan olish kerak. Sog'liqlar haqiqatdan katta sog'liqlar. Kelib jivoy ko'rish kerak, puliga yarasha. 5 million so'mdan o'tib beraman deyishadi. Bir joyga bo'lsa, kami bor, o'tib beriladi akalar. Bironta bir nuqsoni bor yo'q. Faqat qo'chqor zo'rini qo'shasiz. Zo'rini qo'shasiz, zo'r bolalarni beradi.
$1000 qo'zlab beradi jonivorlarni. Yugurishni qarang ularni. Birodarlar, bir dona qo'ziga sotamiz, hojaka. Qo'ziga avg'onda udari bor ekan, uni qarang. Bolasini qarang, mashalloh. 25 kunlik bo'ldi. 25 bolasi akalar sog'liqchi ekan mana. Sog'liqcha. Afg'on sog'liqcha. Mana nechinchi bolasi bu? Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi. Bolani zo'r boqyapti ekan-a? Bolani ham dahshat boqyapti, keyin bolasi ham kuniga o'zgaryapti, ekan jonivor. Mana akalar. Afg'on qo'chqorli arashan qo'chqor zo'ridan qo'shasak kerak, bolani xudo xolsa yana beradi mana. Qancha buni narxi? Hojaga buni aytaymi? Ha. Enasini puli $500 beraman bolasiga. $500 bolasi bilan Toshkentga yetkazib beradi, toza afg'on ekan. Bolasini ham ko'ring aka, kuzga xudosi dekabrga borib bolasini o'zi $300 bo'ladi. Shunaqa. Enasi yana avgustga qochsa bo'laveradi. Qo'ylarnikida $700 sotyapti sog'liqlarini. Bu ena bola $500 arzon ekan mana shu. $500 akalar arzon akalar. Qo'zini o'zini ham akalar hozir $300 deyapti-da. Ha shu. Addush tavsiya qilaman, shoshilinglar, bunaqa kamdan kam holatlarda kelib qoladi akalar. Narxi xudosi bilganga arzon aka. Gap bo'lishi mumkin. Birodarlar, ena qo'ylarimizda mana ikkita egizak bor ekan, egizak so'raganlarga ikkitasi egizak ekan, bittasi yakkali ekan bolalari. Bolalari qo'chqor sog'liq aralashmi? Egizaklarga bittasi qo'chqor, bittasi sog'liq, ikkovi ham mashinaqa. Egizaklarga bittasi sog'liq, bittasi qo'chqor. Egalasi. Yakkalilarga ikkovi ham qo'chqor. Yakkalilar ikkalasi ham qo'chqor. Nechinchi tug'ish bu qo'ylar? Xo'p, hammasi birinchi tug'ishdi. Aka, hisobda birinchi tug'ish hammasi. Ashti birinchi tug'ishga qo'ylar ekan, bo'lsa ikkinchi tug'ishga bor ekan, bo'lib qolsa. Bo'lsa mana shu majik kirasiz. Qashqalar birinchi tug'ishda aka. Ha, bolalari katta bo'lib qoptimi? Egizaklar katta shekillar, zo'rib qorapti o'shani. Ular donali, asha ikkovi yakkalilar, mular egizak. To'rtalasi egizak, maydalar, ha? Narxi qancha? Optim hammasiga bitta aytasizmi? Qancha deysiz hammasiga mana? Xo'p, egizaklar bilan 10 tami? 10 tami opish soniga yozib bitta. Egizaklar bilan qo'shib aka. Ha. $500 deyapman aka. $500 yana bolalar. Egizak ham $500 yakkalar. Qo'zlardan yakkalardan ham ko'ringda aka. Kuchli qo'y aka. $500 bo'lishimi yoki kam bormi? Kelishaveramiz aka. Kelishadigan joyi bor. Egizaklar qancha berasiz ikkala egizakni olsa? Egizaklarni olsa shu 500 dan kami yo'q aka. Bo'lishi. Yo'q, yakkalilar gapiga o'tib beraman. Egizakni ikkalasini olsa, 2-4 bolasi, 2 tenasi bilan 1000 ga berasiz. 1000 beraman, 1000 ga beraman bo'lishi. Bo'lishi 1000 ekan aka. To'tta qo'zisi ikkita enasi bilan. Hademe o'zi qo'zlardan chiqib ketadi o'zi xudo xolasa. Ular yakkalilar. Ular yakkalilar. Qo'chqorlar yakkali, uni ham yakkali ekan-a. Kattalar yakkali ekan. Yosh qo'ylar akalar mana. $500 hammasini akalar kami bor ekan. Egizak bo'lsangiz 500 dan 1000 ga ikkalasini berar ekan. Yakkalilarni o'tib berishar ekan-gilar. Sog'lom qo'ylar, telefon qila olasizlar. Akalar naslga so'raganlarga endi mana 4 dona vafshi chiroylisidan bor ekan, go'zalidan. Bu tashlarni qarang, u go'zalligini. Qo'zimi shu? Endi tish buzdi yo'q. Endi tish buzdimi? Tishi yo'q. Dahshat ekan qo'ylar, ha? Mana qo'ylar akalar. Urupqa so'raganlarga, elitalari akalar. Yig'ladim deganlarida mana. Qanchaga berasiz mana shu? Qanchaga berasiz shuni? Juna sovutish kerak ekan, tayyor ekan-da. O'zi sovutdi ham. Yurishsa buni dalada juna qo'ylamini yursa. Mush top ekan, aka jonivor. Ishtobi zo'rmikan? Zo'r ekan. Yosh qanaqa bularda? Aka, shuni sen 2 tishga o'tdi, aka. Mana o'zi. Mana u kashdan. Kashdan 2 tishga o'tdi. Bu choriga o'tdi. Bu 4 tish bo'ldi, chori. O'rtada 2 tishga o'tdi. O'rtada 2 tishga o'tdi. Qizil kamarli. Qizil kamarli, ha? Qizil belbog' sohibi ekan. Mana. Bunisicha mana u. Bu ham choriga o'tdi. Mana. Arashami bu? Arashami. İkiç. Ayağın kadar yok oldu ki ne bunu ha? Şu kolu haki ayağlar. Bu da yok oldu ki ayağlar. Züllü yine göreyim de ki haki. Güneye bak. Kaç gibi biraz mı açtılar Urukba? Hacı ki böyle kuru oyan $500 haki. $500'da? He, kıberem haki. Narkı yani. Halleşken mi ya optum geti yapsın mı? Farkı yok haki. Doğuna gelen optum ya. $500'dan haki haki. Toshkentga yetkizib berilardi. Yebich. Yebichlar joyida hammasi. To'ra 100 kilo tepasida. Tirtirasang 100 kilo aniq, 100 kilo tepasida qo'ylar akalar ana. Ishqoda telefon qila Urug'ga, naslga. O'sha avgust sentyabrga yaqin qo'ylar oshib ketib qoladi mana. Xudo xolasa. Xudo xolasa aka. Baqotlardan ketdi mana. Ya'ni misol 5 ta 10 ta qo'y bor odam ishlatgani aka zo'r variant. Xudo xolasa. Misol buni aka hammasi. Semizlar. Ishlatib olib ham aka. Ha. Bizcha boqib turib foydasiga sotadigan qo'y. Nimaga bular yosh katta qo'y emas. Ha. Aka o'sadi. O'sadi, xudo xolasa. Keyingi yilga ham qo'yga qo'shsa bo'laveradi. Ha, kela telefon qilib kelaverasan. Uni ham. Hammasi gap yo'q. Bular hammasi yormadim degan, tikkadim degan, hozircha ham. Qarang. Mana o'zini 500 ga berasizmi? Beraman, aka, gap yo'q. 500 ga ishqoziga beraman. Bu qani yana vaqti dahshat bo'lib ketadi, bo'pti bu yerda.
Numaraları o şekilde. 90 birliği miydi? Ha? 658 12 12 658 12 12 kilo orası. Divanı aldı ya gelin oraya gelir. Keçeyi gündüz koyu var. Kilo orası da gelir. Koyu üzülmeydi. Sağolun mu? Yine bala mı? Nasıl gelme? Hakika marasımlar gelme? İçki mi? Süt biriydi gençlerden mi? Hamas'tan mı oraya gelir? Şu akıda sağ boylar hemen işleri gelir. Çorbası yolla bereket besin. Yaş gününde görüşkün selam olsun. Böyle yakınlar videonu atıp ayağımız.